Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan Moskva o'z kanalida Islombek Murodov. Rustambank haqida menimcha O'rta Osiyoda, O'zbekistonda bilmaydigan odam bo'lmasa kerak. Ayniqsa 90-95 yillar oralig'ida ancha-muncha inson bu odam haqida shov-shuvli va antiqa gaplarni eshitgan. Ya'niki, o'sha siz eshitgan oltin va go'ng masalasi. Bu masala ochildi, bu sir ochiladi. Rustambank sohibi, ya'ni ki Rustam aka o'zlari bu sirni ochmoqchilar. Hozir bu videorolikni sizlarga qo'yib beraman, albatta oldin qo'llab-quvvatlashlaringizni so'rayman, like bosinglar. Unda videorolik boshladik do'stlar. Rustam Bank. 2008-yil. 50 tonna go'ngni 1 kg sof oltinga aylantirishni istaysizmi? Agar istasangiz, vaqt soati kelganda men bu sirdan voqif qolaman. Vaqt soati 2018-yilga kelgan ekan. Yigit tonna go'ngni 1 kg sof oltinga aylantirishni istedim. Agar istasangiz, vaqt soati kelganda men sizni bu sirdan voqif qilaman. Uzoq kutdik. 92, 93, 94, 95, 96 yillar o'tdi. Va 2018-yil. Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Bundan ro'parasi 27 yil avval sizlarga 50 tonna go'ngdan 1 kilo oltin olish sirini aytaman deb va'da qilgan edim. Afsuski va'damni bajarish uchun 27 yil kutishga to'g'ri keldi. Shuning uchun avvalo sizlardan uzr so'rayman. Shuncha uzoq kutilganim uchun. Ikkinchidan, ana shu va'damni bajarish imkonini bergani uchun O'zbekistonimizning bugungi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga o'zimning chuqur va yana ham chuqur minnatdorchiligimni izhor qilishga ruxsat etasizlar. Ana shu kishi bergan ushbu imkoniyatdan foydalanib men sizlarga chuvalchang boqish sirlarini, chuvalchang yordamida 50 tonna go'ngdan 1 kilo oltin puliga teng pulni ishlab topish mumkinligini o'rgatish ustidagi va'damni bajarishga kirishaman. Ana shu narsani amalga oshirishimiz uchun shu ishga qiziqqan barcha muxlislarni 2018-yil 27 may kuni sobiq do'stlik asalarichilik kolxozining hududiga taklif etaman. Ana shu joyda sizlar bilan uchrashamiz. Qancha savol javob bo'lsa birgalashib amalga oshiramiz va sizlarni xizmatingizda bo'lishni Allohdan menga nasib qilishini so'rab qolaman. Rustambek, do'stlar, hurmatli do'stlar, albatta videoroliklarimizni kuzatib boring. O'sha kungi hamma narsani shu kanalda chiqarishga harakat qilaman. Qo'limdan kelgancha videorolikni chiqarishga harakat qilaman. Kim O'zbekistonda bo'lsa, kimning sharoiti bo'lsa, aytilgan manzilga borib, shu biznes haqida o'zlariga qiziqtirgan savollaringizni berishlaringiz mumkin. Rustambek nomeri, ya'ni Rustam aka o'zlarining nomerlari 98lik 363 1101. Albatta, qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin va yana qanaqangi biznes ideyalaringiz bo'lsa, telefon qil, mavjud maslahat so'rash, shunga o'xshash narsalar bo'lishi mumkin. Kim xohlasa bemalol telefon qilsin, maslahatlar olsin yoki bo'lmasa o'z biznesi haqida maslahatlar olaversin. Do'stlar, sizlar bilan Islombek Murodov edim. Videoroligimiz yana davom etadi. Faqatgina kelgusi videoroliklarda bu haqida to'liq videorolik chiqarishga harakat qilaman. Hozircha xayrlashamiz. Chao, do'stlar.